assalomu alaykum aziz o'quvchilarim bugun sizlar bilan udemy.com saytida o'zimizga kerakli bo'lgan grafik dizayn yo'nalishidagi bepul kurslarni topish va ularda ishtirok etish o'rganish grafik dizaynni mutlaqo bepul tarzda to'liq o'rganish haqida de gaplashamiz demak birinchi navbatda googledan dışında, Udemy deb turib qidirib olamiz xuddi shunday va udemy.com sayti chiqadi birinchi qidiruv natijasida bu saytga o'tib olamiz va ana endi ushbu saytdan ro'yxatdan o'tish kerak bo'ladi sign up qismiga bosamiz e'tibor bersak hozirgi vaqtda chegirma ketyapti ekan agar pullik kurs sotib olsak ham qandaydir chegirma asosida sotib olishimiz mumkin bo'ladi odatda bu chegirma juda judayam tez tez uchrab turadi e'tibor bersak sign upni bosdik sign upni bosganimizdan keyin ism familiyamiz pochtamiz va parolimizni qo'yib tasdiqlash uchun bu yerga alohida gaлочhkani qo'yib sign up tugmasini bossak bo'ldi yetarli pochtamizga xabar yuboriladi u xabarni tasdiqlasak ro'yxatdan o'tamiz juda yam sodda tasavvur qiling ro'yxatdan o'tdik ozumne, a, man o'zimni profilimga kirib olaman mana o'z profilim continue with google deymanda de. o'zimni profilimga qaytib olaman hozir ulanolmadi keyingi pochtam bilan ulanishga harakat qilaman manimcha shu pochtam ulangan edi ha mana ulandi ana endi uh, ro'yxatdan o'tib olsak biz bemalol kursni o'rganishimiz bepul kurslarni topib ularda ishtirok etishimiz mumkin bo'ladi endi bepul kurslarni qanday topish mumkin kategoriya asosida topish mumkin birinchi mana kategoriyadan categories bo'limidan dizayn bo'limiga o'tamiz u yerdan mana qaysi yo'nalishda veb dizayn yo'nalishimi grafik dizayn yo'nalishimi boshqa yo'nalishmi o'shalarni e'tiborni qilishimiz kerak bizga veb uh, dizayn yo'nalishidan qaysi yo'nalish kerak bo'ladi user interface design yo'nalishi kerak bo'ladi mana user interface ga bosdim user interface bo'yicha juda yam ko'p kurslar bor pastroqqa tushamiz va e'tibor bersak pastroqda mana yetmish to'qqizta natija chiqyapti yetmish to'qqizta kurs bor ekan filtr qismiga e'tibor beramiz mana filtrni yoqadigan bo'lsak chap tarafda filtrlar paydo bo'lyapti bu yerdan xuddi shundoq price qismiga o'tib Uh, freeni tanlaymiz o'shanda bepul kurslar ro'yxati chiqadi e'tibor bersan to'rtta bepul kurs mavjud ekan mana birinchisi bu uh, screens essentials for ui design invision studio for ui design invisionda ui deziyn tayyorlash yana boshqa semantik ui design tayyorlash semantik dasturida ho'p shunga o'xshash narsalar bor ekan endi uh, bu hozir faqat veb uh, dizaynga bog'liq bo'lgan ui ux yo'nalishida adobe XD bo'yicha qidirib ko'ramiz Adobe XD kursi bo'yicha bepul veb dizayn kursi bormi yo'qmi shuni tekshiramiz Price qismiga o'tamiz mana free qismini bosamiz va natijani solishtiramiz e'tibor beramiz mana how to design prototype in Adobe XD kursi bepul ekan ya'niki da dizayn qilish va prototiplash bo'yicha mobil dizaynni tayyorlash bo'yicha kurs bor ekan bepul daniel White tayyorlagan ekan o'sha şey, uh, o'zining youtube kanalida Dansky deb mashhur bo'lgan bloger hisoblanadi juda judayam nima desam professional a, senior darajadagi dizayner hisoblanadi hop adobe xd basics kurs ya'niki adobe adobetning asos tushunchalariga tegishli bo'lgan yani, kurs learn adobe xd from scratch noldan adofnoldan adobet o'rganing degan yani, kurs ekan bu ham yani, bepul ekan buni ham deylik a'zo bo'lib o'rganishimiz mumkin bo'ladi bu, yani, bu yerda enroll no degan tugmani bosamiz ya'niki shunda uh, tezda bizga bu kursni a'zolik yoqadi va mana start corse degan qismini bosib kursni o'qishni davom ettirishimiz mumkin bo'ladi mana uh, bu qismida hozir bizdan so'rovnoma so'rayapti qatnashing deb uh, so'rovnomada qatnashishimiz mumkin bo'ladi xohlasak hozircha shart emas demak mana kursni o'rganishimiz mumkin bo'ladi mana welcome qismini bosib keyingi sectionlariga mana basic tool And basic tools ya'niki uh, asos uh, nima deydi qurilmalari asboblari haqida tanishtirilgan keyin yana mana boshqa mavzular xuddi shundoq ketyapti kursni ko'rib borish jarayoni mana shundaqa tarzda judayam sodda oddiy tushunarli hammasi aniq qisqa qilib aytganda yud osonlik bilan biz o'zimiz xohlagan yo'nalishlarda kurslarni topishimiz mumkin bo'ladi yana boshqa dizaynni boshqa yo'nalishlari bo'yicha qidirib ko'ramiz mana dizayn yo'nalishiga o'tdim bu yoqdan grafik dizayn grafik dizaynda mana photoshopga ko'pchilik qiziqadi mana photoshopni tanladim photoshop kursini bepulini qidirib ko'ramiz pastroqqa tushamiz xuddi shundoq yana priyse qismiga tushib freega qilamiz mana to'qson beshta kurs bepul ekan bu super natija to'g'risi gap mana to'qson beshta bepul kurs photoshop fundamentals degan kurs mana anusiga reytingga qaraylik to'rtu to'rt ya'niki to'rt ming olti yuz o'ttiz sakkizta student mana shu kursni o'qigan ekan judayam nima desam ekan katta kurs ekan ho'p mana to'qson beshta rezultat chiqdi demak bizda qolganlari mana e'tibor bersak mana bu yerda orada pulli kurslarni ham reklama qilib ketyapti bunga e'tibor qilmaymiz pastroqqa tushamiz yana davom ettiradi xuddi shundaqa tekin kurslarni mana har xilidan ketyapti mana yana, man, yana pastdan ketyapti mana tekin kurslar bunaqa kurslarni soni to'qson beshta ekan fotoshop bo'yicha judayam zo'r professional kurslar e'tibor beraylikda Uh, albatta bulardan qaysidir bizga ma'qul keladigan bo'lsa yoqadigan bo'lsa albatta uni tanlab o'rganishimiz mumkin bo'ladi man advanced digital uh, photoshop uh, compositing uh, combining two images degan alohida de bitta kurs bor ekan mana shuni uh, yoqib ko'ramiz enrol qilib ko'raman ikki soatdan ko'proqqa mo'ljallangan ekan kurs mana start kurs qilamiz biroz kutamiz hozir bizga o'sha o'rganish dashbordini ochib beradi abdoamiz buni yopib o mana bu yoqdan boshlanib ketyapti mana mavzulariga darslariga e'tibor bersak mana anchagina katta nima desam ekan kattagina dars ichida juda yam kontent ko'p ekan tartib bilan o'rganib chiqilsa juda judayam yaxshi natijalarga erishish mumkin yana deylik boshqa adobe illustrator illustrativ dizayn bo'yicha qidirib ko'ramiz mana dizayn yo'nalishiga o'tdim grafik dizaynga o'tamiz bu yoqdan adobe illustrator kurslarini qidiramiz photoshop bo'yicha to'qson beshta edi adobe illustrator bo'yicha tekin kurslar nechta ekan o'ttiz ikkita tekin kurs bor ekan juda yaxshi mana birinchisi mana daniel whaytni tekin kursi ekan useful tricks and tips in adobe illustrator ya'niki tryuklari va muhim bo'lgan tavsiyalar va muhim bo'lgan imkoniyatlari haqida tanishtirilgan kurs ekan yana mana adobe ilutrar boshlovchilar uchun asos tushunchalarga mo'ljallangan kurs mana alohida yana boshqa kurslar mana ketyapti juda yam ko'p keyingi peyjlarda mana keyingi pajiga man, man, ham o'tib ikkinchi pejdagi kurslarni ham mana ko'rib ichidan o'zlaringizga ma'qul keladiganini tanlab o'rganish mumkin bo'ladi faqat bitta narsa talab qilinadi yudmi saytidan foydalanish uchun albatta ingliz tilini bilish kerak bo'ladi kurslarni o'rganish uchun ham ingliz tilini bilish kerak ingliz tilini pre intermedit darajasida de bilsangiz yetarli kurslarni ko'rish davomida o'zi aksariyat holatda kurslarni o'rganish davomida amaliyotga asoslangan bo'ladi kurslar shuning hisobiga sizdan ortiqcha boyagi ingliz tilidagi bilimlaringizni kuchli talab qilmaydi birozgina o'sha gap nima haqida ketayotganligi va nima qilayotganligini o'zi yaxshiroq tushunib olsangiz o'zi o'z o'zidan yaxshi o'rganib keta olasiz keyingi darslarimizda ko'rishguncha salomat bo'ling